O'zimni Andijonim, beraman senga jonim. O'zim shu yerda ulg'aydim, tushgan shu yerga kindik qonim. Yillar o'tib ulg'aydim, ko'rdim juda ko'p shaharlar. Ko'rmadim sendaqa yangi bozor, jahon bozor va eski shaharlar. Andijon deganda to'yxona oshini yeganimda, Andijon oshi legenda. Hatto Andijonda oqadi bu tomirlarimda meni qonim. Gullab yashnagin meni Andijonim. Qo'rg'on Tepa, Baliqchi, Asaka, Sharxon soylar. Anjanda hatto Damas minib yurishadi boylar. Xonobod bog'i, shamol, Andijon City, chiroyli joylar. Tabiatda juda maftunkor va o'ziga epsiz boylar. Semashka, Bo'stonzor, Gulzor, O'zbekiston ko'chalari. Bu yerda hayot avjida, kunduzi ham kechalari. Ertalab to'y, kunduzi ish, kechga choyxona boradi. Agar mehmon bo'lgisi kelsa, Anjanga kelin oradi. Anjan futbol alohida tema. Fanatlikdan uyalsang, Bobur Arenaga kelma. Agar sen osh qilishni bilmasang, og'zingni ko'pirtirib "Men andijonlikman" dema. O'ylab qarasam, Anjanda o'tibdi meni go'zal onlarim, go'zal onlarim. Поддержка larda kutaman, ha, albatta o'zimni akaxonlarim. Anjaliklar поддержка da doim. Mehmon kelsa, ko'ksimizda qo'l har doim. Andijonni haqiqiy yigit qizlari o'zidan kech deyishadi uyim joyim. Anjaliklar поддержка da doim. Mehmon kelsa, ko'ksimizda qo'l har doim. Andijonni haqiqiy yigit qizlari o'zidan kech deyishadi uyim joyim, oh.